25-30 aprel kunlari Xorazm viloyati Xiva shahrida Lazga 2-chi xalqaro festivalini o'tkazish rejalashtirilgan. Har 2 yilda bir marta o'tkaziladigan marosimda 20 dan ortiq davlatdan ko'plab raqs guruhlari qatnashishi kutilyapti. Bu haqda Madaniyat vazirligi vakillari ishtirokida o'tgan matbuot anjumanida ma'lum qilindi. Ma'lumotlarga ko'ra, Xorazm Lazgisi UNESCO'ning madaniy merosi ro'yxatiga kiritilgan. Hozirda raqsning bu turi ko'pchilik uchun sevimli bo'lib ulgurdi. Shu bois festivalning ko'lami yildan-yilga oshib, o'zgacha tarzda tashkil etilmoqda. Mana bizning xoreografiya akademiyamiz shu festival doirasida o'zini xalqaro ilmiy amaliy anjumanimizni o'tkazamiz. Konferensiya, katta konferensiya bo'ladi. O'tgan marta o'shanda ham bizda birinchi shu Lazgi raqs haqida, uning tarixi, uni rivojlanishi haqida gapirgan bo'lsak, bugun bu mavzuni sal kengaytirdik. Nafaqat o'zimizning shu Lazgi raqs san'atimizni tarixi haqida, lekin boshqa dunyo raqslarni ham o'rganish uchun mana bizda bir tema bor, o'sha mavzu bor, sharq va g'arb degan. Ya'ni boshqa xalqlarni ham nima deydi shu raqs san'atini o'rganaylik. Bularni ham ilmiy, amaliy ishlarimizda bo'lishi kerak. Mana shu tomondan hozir juda katta ish olib boryapti. Mas'ullarning fikricha, ushbu festival xalqaro ishtirokchilar bilan tajriba almashishga, qolaversa Xorazmning turizm salohiyatini ko'rsatishga ham xizmat qiladi. Festivalda Markaziy Osiyo davlatlari, Turkiya, Braziliya, Italiya, Misr, Hindiston kabi mamlakatlardan ishtirokchilar qatnashadi. Shuningdek, tanlov eng yaxshi yakkaxon raqs ijrochisi, eng yaxshi raqs jamoasi va eng yaxshi sahnalashtirilgan raqs nominatsiyalari bo'yicha baholanadi. Ayni paytga qadar Germaniya, Koreya, AQSh, Qozog'iston va O'zbekistondan hakamlikka nomzodlik uchun arizalar kelib tushgan. Anjuman vakillarining aytishicha, mukofot puli miqdori 2000 AQSh dollardan 7000 AQSh dollarigacha bo'ladi. Matbuot anjumanining davomida kelganlarga Xorazm Lazgisi ham namoyish etildi. Ma'lumot o'rnida 2022 yilda o'tgan Lazgi xalqaro festivalida 10 dan ortiq davlatdan vakillar qatnashgan edi. Bu galgi festivalda esa mazkur raqam 30 tagacha yetishi aytilmoqda.